Tamam. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqbozlari, buqa ishqbozlari. Mana bugun 12-iyun haftaning chorshanba kuni biz sizlarga Namangan viloyati Chust tumani Shoyon qishlog'ida Samandar ukamizni mana shu milliy fermasiga tashrif buyurdik. Bu yerda sotiladigan jami 9 bosh simental va rossiyskiy gibrid buqalar bor, katta kichik. Sizlar qo'ldan kelgancha narx-navolarni tanishtirib beramiz. Bitta-bitta laykni bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasiz. Ukamizni xohlasa yengil-yengil qilib narxlar aytib beramiz. Xohlasa bomba video qilamiz. Assalomu alaykum. Samandar degan yigit mana shu. Omonmisiz? Tanisha. Tanidimi? Gap yo'q. Taniydiganlar ham. Bo'ldi. Samandar ukamiz taniydiganlar ham bor ekan lekin. Xo'sh, ketdik o'masa. Xudo xohlasa bomba syomka qilib narxlarni yo'rib yuboramiz akalar. Simentallarimiz bor, nemislarimiz bor. И российский день. Я не имею смысла, ама. Это значит, сименталь, гибрид. Гибрид. А, ну, это гибрид. Ну, олд такие, а это кичкин сойлардан, бара? Да, стимдили, а мора келе, сура келе. Хамма вариантыдан бара екен. Да, еді соларыға гарантия. Гарантия берамыз, а келе. Берілер, да? Еме, ият болу бізі. Силос сүйді, а келе? Силос. Силос сүйді. Қазір күнде силос. Силос сүйді. So'nggi kunlari deydi-ku. Tugaydigan variantlardan. Sinajga o'tamiz. Gap yo'q. Dastavkalari bormi ekan? Kelishilgan holda qilib beramiz dastavkalarni. Bo'ldi. O'rtada kelishilar ekan-da. O'zaro kelishib dastavkasi qilib beriladi. Mashina yo'q. Damazdan tashqari. Ha, endi mallin. Ha, damazdan tashqari. Qilib beramiz ekan. Mashinalar bo'lmasa gaplashib beramiz. Mashinalar bor. Polvon, simental so'raganlar, ikkalasi ham nechtaligidan deymiz endi? 3 talikda gapilar. Originaldan. Original avstriyskiy. Avstriyskiy. Tushungan tushunadi, gapmi? Ha, bo'ldi. Endi endi-da. Siz bizdan ko'ra kuchli mutaxassis. Mana. Akalar simentalda avstriyskiy variantidan. Tumshuqlarni ham ko'rsatgan. Oq tumshuq. Shu yerda tug'ilgan variantdanmi yoki bu yerda tug'ilib kelgandanmi? Shu yerda tug'ilgani ham bor, amdi tug'ilib kelgani ham bor aka. Juda baquvvat narsa. Ha, oyoqlarini ko'rsatgan aka. Stekan tuyoliydi, ana shu pachka aka. Tirnoqda 300 ta turadigan variantlar ekan, ana. Hayotmang. Bu necha oylik u? Janvar. 5 oylik, 6 oylik bo'lib qoldi aka. 6 oylik. Katta navosi suri bo'libdi, 5 oylik bo'lsa ham. Ha, shu xuddi shu. Endi ko'pchilik ularni ham bir ko'rsating, oldi polvonni. Ko'pchilik aytishi mumkin. Oho, katta navosi pulni aytyapsan deydi, lekin. Ha, yo, o'zi simental shunaqa aka. Ha. Tushungan tushunadi akalar, bu endi bozordagi masalan nariga o'zimizni mesni olgilardan o'zi yangi tug'ilgani ham aka bilishgan bilish 8 million chiqib ketdi yangi tug'ilgan 7.5 million 8 tug'ilmasdan turib уже to'lov qilib qo'yilyapti. Ha, endi bilishgan bilish endi lekin obunachilar so'kmasi bilan endi narxini esa aytmoqchimanda yangi tug'ilgan ham so'kmaydi endi yo endi tushungan bor aka zargar bilan. Ha, xuddi shu boshladik narxni faqat bitta yo'lida yo'lida qilib hozir aytib ketaveramiz narxini narxlarni ko'rsatib. Yo'q. Tirs-tirs. Tirs-tirs aytaveraylik. 5-6 oylik atrofida puli. Mana kichkinadan boshlayveraylik. Qochir. Kichkinadan. Ha, bunimizni narxi bu 4 oylikdan o'tgan. Aha, necha bir shu? Ha, 12.5 million kam bor. 12 million 500 kami bor. Xo'sh, bu kichkina simentalchalardan ham bor ekan, ishqbozlarga. Videoni oxirigacha ko'ring. Oxirigacha ko'ringlar, akalar, bomba video chiqaramiz. Bo'chi. Ha, bunimiz 14.5 million kam bor. Bu ham 100 talikdanmi? Ha, 100 talik bu ham aka. Lekin mana bu kuchli ekan. Ha, endi kuchli. Nima farqi bor endi? Aytingchi. Ko'p ichganda. Yo, rangida ham farqi bor u. Ehtiyot qilamiz. Ha, o. Yo'q, qo'ymoqdimi shekin. Mana, o'zlarining simentali ham bor ekan. Ikkita buzoqchani yechib yubordi. Ha, yechib. Buni to'xtatib turamiz endi. Voylar o'yinlar. Ha, mashhurga keldik. Voqea rivoji boshqacha tusga aylanib ketdi. Mening nosozlik yo'q. Bo'ldi, bu ham hammasi yaxshilikka. Nech bir aytamiz u baqaloqchani? Bunisinimi? O'rtadagini? O'rtadagini. 14.5 million ozgina kami bor. 14 million 500 kami bor. Mana. Lekin haqiqat sifat ekan-a. Ha, oyoqlariga alohida e'tiborni berib qaratib ko'ram. Lekin shoqi bor variantidan aytib qo'yaylik. Shoqli variantdan. Erkalashini qarang jonivorni. Xo'p, 14 million 500. Ha. Kami bor. Ha. Aytilgan narxlardan o'tib berasiz. O'tib beraman. Chiroyli qilib, ha, yengil qilib. Xudo xolasa o'xshatib beraman. Mana u yoqdi menga lekin. Vobshe. Bu hamma yoqadi ekan. Ha, qarang. Polvon ekan janob. Ha. Puli necha bo'ldi polvonda? Xo'p,
Buni 17 million ozgina kami bor. 17 million? Ha, ozgina kami bor. Hozir 16 million 400 ming kecha kunduzda bo'layotgan savdosi. Savdo bo'layapti. Mana bu. Bosh bilolik bo'ldilar. Bo'lay, tushungan. Ha, tushungan. Savdo qilib parcha. Ayaqlari sog'ligiga garantiyasi bor. Qani, Simsim, oching-chi darvozani. Kiraverasiz. Hop. Puli yengil. Aynaqa katta-kattasidan olib. Qurolliqqa kelay, ko'pchilik so'yapti mana masalan. Olginisin bo'shatib mana bozorlarda ham katta buqalarni olib chiqishgan. O'rniga va boylashadi, to'g'rimi? Boylashgan, ha? Boylashgan mana variant ekanlar, tavsiya qilsanglar bo'laveradi. Bo'ldi. Bu gibrish. Bu simmentalga nimaligi, nemis gibrid. Mana ularchi? Nemis ular. Toza. Toza. Germanskiy. Germanskiy. Xo'sh, yosh oyliklar qanaqa? Ikkitasi mana bu milanariga 9 oylikdan o'tgan ekan. Mana shu holatiga. Ha, endi bular shunaqada. Bu o'sadi, yaxshi ketadi. Buni doholasa tonnali novoslar mana shular bo'ladi ekan. Bo'ladi, bo'ladi, bilinib turibdi. Ha, orqa pachkalarini ko'rsating ekan. Ha, jonivorlar. Bo'yi necha bor? Bo'yi 1.3 chiqsa kerak. Qiziqishga o'lchab qo'yasizmi? Ammo xurkoyda lekin bir bering. Lekin ushlaveringchi, men o'zim metrdan naqaman. Lekin 1.30 ni tepasida o'lcham ham qo'ying, 1.30 tepasida. Ha, shu 30 mi? Ha, tepasida. Uni 1.30 ga qilibdi. Shuni hisobini urib yana olaverasiz. Xo'p, narxi necha pulni aytamiz? Buni taroziga beramiz. Kilolar necha kilo? Yo'q, taroz oyoqda sotaveraylik. Oyoqda sotiladi. Ha. Shu orqalarini ko'rsatgan ekan mana mashina. Mana mana orqa korobkasi bor. Bo'ldi, bo'ldi. Muqolat Xudo xohlasa sog'lom. Sog'lom. Mazza qilib. Ustasini bir joyga tashlab qo'ygan akalarga. Mana shunaqa ov qilib, zagon qilib tashlab qo'ysangiz. Ha, zagonda yuraveradi. Xohlasangiz bunaqa simmentaldan oling. Ha, xohlasanglar mana bunaqasi. Xohlasangiz bo'lar, lekin galishtinga o'xshab arriq, sirriq bo'lmaydi. Sirasi. Ha, o'zi degan variant. Yo'q. Mana. Shu holatda ham 750 kilo tepapas. Ha, plus aka 350 plus. Ha, 350 Plus minus hisobda olaverasiz. Juda yaqin ekan. 400 kilo qiynalsa kerak, 350 kilo tepdi. Ayting, necha puldan aytamiz ular? Xo'p, bularimizni 15 million 800 dan siyla beramiz. 15 million 800 dan. Ha. Hammasiga bir xil minar. Endi sepcha plus minusi bor aka. Uchtasini bir joyga olgan. Mana bu 400 kilo oshsa kerak, ha, mana shu. Mana mana shu eng kattasi ekan, men nazarimda ham bilmadim. Kelib ustida ko'rib savdolashib ko'rishamiz. Olsangiz, lekin mollar yaxshi narsalar ekan. Torting. Haydab olingchi. Mana odam bo'yiga ham taqqoslab olavering. Yuring. Aylantirib yuraveringchi. 15 million 800. Kami bor ekanlar, telefon qiling. 8 tekis narxi hech iloji bormi? 15 yarim mas, siz nomingizdan chiqasiz. Bizni kanalda hech kim bunaqa 15-2 3 million 100 unda qanaqlar bo'lmaydi? Tekis ayting. 15 million. Endi kami bilan. 15 yarim million. Tekis qilib ayting. Yo'q, endi qiynalib qolamiz. Hop, mollar arziydi. Lekin aka endi imkon darajasida yengil qilib berishga harakat qilib so'raymiz biz. Lekin narx so'rab tortishgan. Narx so'rab tortishganimizga ko'pchilik to'g'ri tushunadi degan umiddan. Mana tanajoni sog'lom. Xudo xolasa fermaga zotga ishqovozlar bo'lsa, zotga ham bemalol tavsiya qilsa bo'ladi deganini. Kichkintoylar qaytdi. Kichkintoylar vaqt tarafda. 15 8. Ehtiyot uchalasi bir joyga bo'lsa, o'zingiz olib borib berasiz. Ha, kelib ustiga kelib ko'rishsin aka. Optimiga ham narx bormi? Ha, optimiga. Hop, telefon qilishsin aka. Telefonda baribir sizga aytganim bilan yana so'rab olishadi-da aka, aytganlar. Juda pishiq ekansiz-da, juda pishiq ekansiz. Oching. Hamma narsani aytib qo'ygisi kelmaydi ekan. Ya, endi shunaqada aka, biz buni ichidamiz-da, endi anchadan beri. Shu. Narx qo'yib, hali savdolashaverib, ha, yana tushirib oladi odamlar, shuning uchun aytilgan narxdan yana. To'g'ri. Telefon qilishaversin. Gap yo'q. Bu sigir nima, sotilami sigir ham? Sotib ham yuboraveramiz aka, qiziqqan. Bo'g'oz. Bo'g'oz. Nechinchi qorin? Nechinchi qorin? To'g'ri. Shuni ochingchi. Tushini ochib bilasizmi? Qani. Yo, ochamiz, ochamiz.
Bizde aldı yok ki. Çesini, paçesini, paçesini. Oh, oh. Ya indi de o çişini görüş. Aldı adı deyken nasıl? Ya indi de o çişini. Ali. Sak, turkulaca o çişini yazık. Brent adam diket etken basa. Ha git yapsın anısı. Yo, akim uğurluğa gelmiyor dedi. Uğur'a olayken de şey. Biz yani. Sizde uğur'a deyemiz yok. Risk ya ki altı takura deyemiz yok. Kursat bu ihtiyaç falan. Hop. Gelin aki hop gidelim. Bu akalar bilan endi samandar bilan birinchi marta video chiqaryapmiz. Ha, endi. Uchun bizda xarakterimizni ikkaling, ikkaling. To'g'ri tushunishga harakat qilar, ana. To'rtdekmi? Borni ko'rsin. Ya, aka, biz aldamaymiz yopishga. Yo, yo. To'rtdekmi ishonma? Yo, ko'pchilik aka ishonmadi. Serio, telefon qilib aldama tishini ko'rsatdim. Ha, endi baribir ko'rib olgan. 8 oylik. 8 oylik. Bu uruqqa qo'yilganmi yo buqaga qo'yilganmi? Simental? Simental, simental. Katta buqaga qo'yilgan ekan. Xo'p, sog'in davrida nechta sut berib yurgan bo'lsang? 32 tagacha bergan birinchi xo'r. Hop, bu yerda bolasi bormi? Yo'q, hozir bolasini sotdi. Bolasi yo'q. Pul necha pul bo'ldi? 35 ta sutga aka litrga 1 milliondan beraveramiz. 35 million. 35 million. Kami bor. Oz mos kami. Aylanib o'tamiz aka, oching sim-sim darvozani. Lekin to'rtta yelanib o'tdi aka. Bu xolisi jonivor ham kattasi kerak. Katta sigir. Qani? Menga buni qora olalar juda yoqdi-da. Bu xolisi hammaga yoqadi. O! Shirin shakar buzoqchasi. Buni oq qanaqa parodi? Bu ham shu gibrid aka. Simentalli gibrid chekilgan. Oching, darvoza esa qayerda? Mana, mana, mana vaqt turibdi. Darvozaga kirib olasiz. Sizga faqat haligi nasldor. Ha, shunaqa. Sifat ekanda. Sifat aka, faqat nus sifat. Bo'ldi, sifatga suv beradi ekan. Yaxshisini olamiz aka, yaxshi, yaxshisini yaxshi pulga olib. Bu xolisi. Endi hozir masalan odamlar tushunib yetyapti. Jaydari mol qanaqa bo'lyapti? Toza mol qanday bo'lyapti? Ha, o'zi sekin o'tishyapti. Ketdik. Shved. Necha oylik? Limuzinga shved. Gibrid bo'yami? Limuzinga shved haliga gibrid. Truvam boshqa. Tru uzunligini ko'ryapsizmi? Ha, shu. Bitta olqa pastda. Haydang. Ha, mashina bitta o'zini olay aka, buni ish qovozi juda. Orqasi dumba savoraman degan bor-ku, kliplarda olay, videolar. Ha, ha, ana. Belgiskidagi o'sha turishi boshqacha ekan-da, qarang. Ko'rdingizmi? Ayaqda ham qarang, alohida. Ha, oldi panjasini ko'rsating, oldini boq, haligini, tuyog'in. Qora tuyoq. Yo, haligi 50 kg bor. Molni qora tuyog'i ham zo'r bo'lar ekan-da. Endi bildi shuni edi-ku, bizni tushunadigan, boqadiganlar bor. Ket, polvon, janob. Uzun-da endi, o'zi ko'rib turibsiz. Nech pul aytasiz? Real. 8.5 million ozgina kammi? 8.5. Ma'qul. Sutdan chiqqan ekan. Sutdan berishsa bo'laveradi. Emoradi. Ha, emora. Kepak silosga kirgan. 8 million 500. 500. Pachka ekan, nima? Pachkada, ha. Aytganingizga sotmayapsiz. Ha, yo'q, aka, o'tib beramiz aka. Hayrana, biz endi bu gibrid. Aytilganga sotilmaydi. Bu ham gibrid. Sementalga nima? Shved. Shved gibrid. Ha, gibrid. Sementalga shved. 2 oylik. Ha? Bu necha oylik? 3 oylik. 2.5 oy. Bilasiz. Ha, bu 2 oylik. Ha, shu 2 oylikka, ha, yonib berdi. Yetib yetmaganda, bilinib turibdi. Ya, pachka aka, orqalarini bitta shuni ko'rsatib. Bahosini ayting buni. Hop, 7.5 million bu. 7 million 500. Ha. Hop, kami bor ozgina. Va simentalimiz. Zotni maqtaganingni qimmat aytmang. Sal yengil-yengil ayting. Ha, yo'q, aka, endi sal tushib ayting, tushib qo'y. Ya. Ha. O'zi qal tushib aytaveryapti aka. O'zi tushunigan tushunadi aka buni endi. Hozir aytish mumkin-da, men 7.5 millionga deydi. Ha, tanovoz oldim deydi. U aka uni navosini boqsa 350 kilodan o'tmaydi-da. Bo'chi. 5 yil boqsam 350 kilo. Tonna bo'ladigan navoslar aka. O'zi odamlar ham o'zi ancha tushunib qoldi. Oldin bir 2 kg ulovni chiqarardik, shu gap bo'lar. Kichkina. Kichkina simental aka bu. Buqacha. Buqacha. Bir oylikdan o'tib qolgan. Aha, necha pul aytaman buni? Aka, 7.5 million mana bunisini. Ikkitasini bir joyga olsa 7.5 dan beraman. 7.5. Mana shu ikkitasini bir joyga olgan. Simentalligiga garantiya mi? Garantiya. Ana. Aniq. 100%. 100%. Haydangchi baqa.
Şşt. Yaşlı götürdü. Üşleyince, üşleyince. Oh, kipriye. Hop, oy, küçük, küçük. Artık ödeyiz. Yem geldi ki. O ot diyordu mu? Ha, ha. O kipat diye ottu. Kipat diye ottu. 7 milyon? 500 milyon. 500. Hoş. Nasılsın? Hora. Bir de hora yiyken canım. Sütüyüm de ki, bir hafta 10 kilo yapıp oldu. Bir hafta 10 kilo. Hoş. Sütüyüm türüp de hazır bir sürü. Yaşar şu hareketi kılı yaptı. Boşla var etti. Hiç böyle ettin. 5 milyon az yine kendim bu. 5 milyon. Onu çöreyle bu kaç aç. Ya ya bu bir bak o değil. Bu şimdi sigara var aslında nerede ya adayı sigara. Maşinin biraz da uzun yavrum kanı. Şöyle korzatmayın. Bir git koyuldu ya mı? Ya kuştu geldi. Oha. Koptu. Telefon rakamla yetince? 99 lik oldu bu lan ki. Aha. 397-02. Telegramımız var ki. WhatsApp'ımız yok. Telegram var. Alakayı Rossiya'da yakala çıksa yani toh olası. Geliştirip misafirde yakalarımızda like'le basıp kollar kuvvetler turistler. Ütü verelim. Ütü verip toh olası razı kılalımız. Kebi yok. Şimdi bizde abunacılık ders tepkisi var. Haberimiz ki gelişip toh olası. Kulayı bulsa yakıştı. O zaman dastlabki problemi zamonda emas. Bu qachaingizni olgandan keyin yana mashina qidirish kerakdi. Ya mashina topib beramiz aka. Topib, yuklab, jo'natib olib sizni bo'yningizga yuklab ketyapmiz. Ya, yuklab qo'ysak, muammo bo'lmaydi. Aka, jaz xaridori o'zi biladi, u 2 toshda. Dastlabki sizni bo'yningizga o'tkizdirdik. Yo'q. 7 ishchi garantiyasini 1 haftaga sizni bo'yningizga qo'ydik. Xudo xolasa, mana olib borib tekshirib, yegizirib, ichkizirib, sinab olaveradi. Hemen çorbasıyla topkanıga Allah bereke versin. Herkese like'lere basıp kollar kutlar koyarsın. Lakin joyu zor eken. Yaktım yenge. Simenta sigırtısal geliştirip verirse. Haa geliştirip veremez. Hança 32'ye bir varasa. Cezmenlik. Cezmenlik. Sen ayıtıp uyumayın. İçin mi? İçin ayıtıp uyuyapısı. Hemen gönmen.